Shift2, Shift2, Shift2. Rostdan ham shu bilet ishlaysizmi deyman? Yopiq shu biletmi deyman? Olmayapsiz. Tekshirib yuboringlar. Noqonuniy narsalar yo'q. Yo'q. Yo, nima bunaqa kiyim olgansiz siz? Man shu bilet ishlayman. Shu bilet ishlaysizmi? Ha, yo'q, uncha uyalchan qizga o'xshayapsiz bunaqa. Sovuq просто. Ha, bu kiyib ola qoling, hamma ko'zi o'ynab ketmasin, hozir просмотр bang'illab. Bo'ldi, bo'ldi. Charchamayapsizmi? 25-da man Mirjalol kelayotgan ekan. Hop, Mirjalol aka, man kutyapman. O'sha Siz kutyapsizmi? Ha, undan tashqari ham har kuni kelsangiz bo'ladi. Просто man jonli ijroda bu Mirjalol sindirib yubora olaman. Tushunyapsizmi? Qani, bitta qilib beringchi. Qani, man ashula aytaman, siz o'ynaysiz. Hop. Shift2, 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 Shift2. Rostdan ham shu bilet ishlaysizmi deyman? Yopiq shu biletmi deyman? Zakida. Xullas, 25-da mana shu yerda bo'ling, biz ham shu yerda bo'lamiz. Mirjalol deysizmi? Ham Jafar kerak emas atak. Boshqa artistlar ham bor. Jafar ham yaxshi bo'ladi lekin. Bu yerda har doim yengilliklar bo'lib turadi. O'zi bilar ekansiz, men ko'rayotganlarga aytyapman. Zarada har doim yengilliklar bo'ladi. Let's go. Kelib, Kelinglar. mazani qilib dam olinglar jigarlar.